so'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda kadastr hujjatlarini tayyorlashda aksiya boshlanishi kutilayotganligi to'g'risidagi xabarlar tarqaldi. Mazkur xabarlar qanchalik asosli ekanligini aniqlash maqsadida kadastr agentligiga yo'l oldik. To'g'ri, ushbu mazmundagi savollar bugun ijtimoiy tarmoqlarda juda ham tarqalayapti. Bu mazmundagi xabarlar ham juda ham ommalashib boryapti. Ammo bu xabarlarga biroz tuzatish, ya'ni to'g'rilash kiritishimiz kerak. Sababi bu aksiya deb nomlanayapti, lekin bu aslida aksiya emas. Joriy yilning 28-oktyabr sanasida davlat rahbari tomonidan bo'lib o'tgan yig'ilishda topshiriq berilgan, aynan 2 million 400 mingta ko'chmas mulklarni egalik huquqi mavjud bo'lmagan, kadastr hujjatlari mavjud bo'lmagan uy joylarga egalik huquqini berish maqsadida qonun loyihasini ishlab chiqish topshirig'i berilgan. Bugungi kunda qonun loyihasi ishlab chiqilayapti va qonun qabul qilingandan keyin, ommaviy axborot vositalarida rasman e'lon qilingandan keyin biz bilishimiz mumkin bo'ladi, qanday toifadagi ko'chmas mulklarga egalik huquqi beriladi. Kadastr hujjatlari qilib berilish boshlansa, noqonuniy qurilgan imoratlarga qayerga murojaat qilishimiz kerak, qancha muddatda ko'rib chiqiladi va qancha to'lov qilinadi degan savollar har kuni kelyapti. Bu savollarga bilasizmi, faqatgina o'sha qonunimiz qabul qilingandan keyingina javob berishimiz mumkin. Asoslantirilgan javob berishimiz mumkin, chunki barchasi qonunda ko'rsatilgan bo'ladi. Yuqoridagi yangiliklar tarqalgandan keyin hududlarda yerlarni egallab, tezkorlik bilan qurilish qurilayotganlar bor ekan. Mazkur uy-joylarga ham egalik huquqi va kadastr hujjatlari qilib beriladimi? Haqiqatdan o'sha ijtimoiy tarmoqlarda xabar tarqalgandan keyin aholimiz o'rtasida bir shunday bir odamlar bor, men ularni qo'shtirnoq ichida uddabironlar deb atasak bo'ladi. Tezkorlik bilan qurib olib, men bu yerni bir 5 yil, 10 yil oldin qurganman, foydalanyapman deb iddao qilsam, hujjatlashtirib olaman deb o'ylab yurgan bo'lishlari mumkin. Ular xato qilishyapti, ochig'ini aytamiz, chunki kadastr agentligi tomonidan o'sha yerlarni holatini o'rganish bo'yicha kosmik syomkalar, ya'ni kosmosyomkalar deymiz, xaritalarimiz bor. Ularni biz 5 yil, 10 yil, 15 yil agar zarurat bo'lsa, 20 yil ortga qaytib tekshirishimiz mumkin va bunaqangi insonlar faqatgina o'zlariga zarar berishlari mumkin. Sababi birinchidan yerlarni o'z boshimchalik bilan egallab olganlik, u yerga noqonuniy qurilmani amalga oshirganlik uchun qonunchiligimizda ma'muriy javobgarlikdan jinoiy javobgarlikkacha choralar belgilangan. Shuning uchun bunday toifadagi insonlar hozir kunda agar shu ishlarni qilayotgan bo'lsa, o'z-o'zidan to'xtatishlarini va yerni asl holatiga qaytarishlarini so'rab qolamiz.